bismillahir rohmanir rohiyme bular johiliyat hukmini talab qilishyaptimi aniq ishonadigan qavmlar uchun ollohdan ko'ra kim hukmda go'zalroqdir suti aytyaptilar Afa hukmel cahiliyeti yebhun. Bu insanlar cahiliyet hükmünü mü talep kılışı yaptı? Bilye iyya bilen talep kılışı yaptı olad. Ve ta'i ta'bilen Musa Afa hukmel cahiliyeti tebhun. Sizler cahiliyet hükmünü talep kılı yapsızlar mı? Diye yaptı Allah Ta'ala. Yani hıhtap kılı yaptı. Yatlubuna minel mudahaneti vel meyli. İzâ tevellâhu. Bu Bu insanlar shu qur'oni hadisni tark qilib boshqalarga kofirlarga yoki islomni ichida adashgan toifalarga moyil bo'lyap turganlar iza tavallo mana yani qur'on hadisdan yuz o'girishib moyil bo'lishda va mudohana shular bilan kelishaylik deyapti shu kommunistlar bilan kelishib demokratlar bilan kelishib ish qilaylik deyapti shiyalar bilan kelishib ish qilaylik birga ish qilaylik deyapti shuni talab qilishadimi deyapti yerdagi talab qilyaptimi degan savol talab qilmanglar degan inkoriy bir savoldir bu masalan o'g'lingiz bozorga chiqishga izn so'radi izn berdingiz keldida bozordan kelib yarim soat o'tirib yana so'rayapti ota bozorga borsam bo'ladimi siz yana borasanmi bozorga desa u bezrada ha yana boraman demaydi u bu yerdagi savol inkoriy bormagin degani u alloh taolo aytyapti johiliyat hukmini talab qilasizlarmi desa siz ha demasligingiz kerak yo'g'e Alloh saqlasin bilmabmiz deyishligingiz kerak Wa ay la vaman kim deyapti ya'ni hech kim minallohi hukman. ya'ni kim Allohdan ko'ra hukmda go'zalroqdir ya'ni inda qawmin bihi ya'ni Allohga aniq ishonadigan insonlar ishonadigan qavmlar uchun Allohdan ko'ra hukmda yani, go'zalroq bo'lgan bormi zikri aniq ishonadiganlar zikrda xoslandi <lien nahum> lazin yatatakbarun chunki tababbur qiladigan tafakkur qiladigan insonlar mana shulardir mana qur'on va hadisni tark qilib yahud va nasroniylarga moyil bo'lgan ta'sirlangan yoki musulmonman degan demokrat kommunistlarga tasirlangan yoki shiyalarga ta'sirlangan yoki boshqa adashgan xullas ma'lum bu narsalar tafsilotga kirishga hojat yo'q ularga ta'sirlana turganlarga alloh taolo aytyaptiki bular yoki sizlar johiliyat hukmini talab qilyapsizlarmi islom kelgandan keyina qur'on nozil bo'lgandan keyin a sahobalar qancha xursand bo'lishardi bir oyat nozil bo'lsa hammamiz gapiramiz masalan qur'onni fazlatini gapir desa menman degan demokratlar demokratlar raislari ham chiqib olishib ey birodarlar musulmonlar ahli islom qur'onning nozil bo'lishligi butun insonlar uchun katta ne'mat bo'ldi qur'on nozil bo'ldi bu, endi butun insonlar qur'onga amal qilishlik kerak jaholat bitdi dedi. ammo Qur'on bitdi shu yerda yana chiqatdi, yana demokratiyaga amal qilib ketaveradi yo'q qur'on hadis yo'q qur'on hadis de bu zamonda bo'lmaydi bo'lmaydiku amerika qo'ymaydi qo'ymaydiku deydi nimani qo'yar ekan amerika demokratiyani qo'yadi deydi Endi amal qilib ketaveramizemi demokratiyaga desa vaqtinchalik deydi biz amrka Amerika, amerika demokratiyasi emas deydi biz o'zbekcha demokratiya qilamiz deydi yo islomiy demokratiya qilamiz deydi Kısa Ahram-ı Müslümanların bir geçmişi uğradı. Ana zûri yolda kulüpte Allah hayatta ki cahiliyet hükmünü talep kılışa adamı diyordu. Yani siz cahiliyet hükmünü talep kılıyorsunuz. Küfür hükmünü kılıyorsun. de talep kılıyorsunuz. Allah hayatta ki hükümde güzel Rab'ı uyan kim diyordu. Allah ki zulüm kılıyorsunuz siz. En güzel hükümlü bilgen Allah mı? Allah ki itaat kılın. Allah'ın hükmünü kabul kılın. nimaga ollohni hukini qo'yibg boshqalarga ketyapsiz ularni hukmini go'zal deyapsiz yaxshi deyapsiz arzimagan dunyo uchun a dunyo bor uni orqasida dunyo bor boshqa narsa yo'q va endi alloh taolo shuni qarang o'zini hukmini go'zalligini kimga aytyapti liqomin deyapti de? li aniq ishonadigan qavmlar uchun deyapti aytmadiki deyap deyap de. liqomin yuminun demayapti yoki de. liqomin yuslimun demayapti de. islom keltiradigan qavmlarga demayapti alloh taolo hukmda eng go'zalligini musulmonlar bilolmaydi mo'minlar ham bilolmaydi yaqin sohi bo'lgan kishilar biladi aniq ishonadigan odamlar biladi shuning uchun alloh taolo ularga xoslayapti kitobi sunnat har qanday zamonda va har qanday makonda baribir shu bo'lishi kerak degan narsani aniq ishonadigan odamlar gapiradi yoki iymoni zaif mo'min yoki iymoni pachaq musulmon ular bilmaydi buni tilda aytaveradi og'izda ammo amalda ketaveradi boshqalarni hukiga demak biz faqatgina kitobi sunnatni mahkam ushlashligimiz uchun yaqin sohibi bo'lishligimiz kerak iymonimiz nihoyatda baquvvat bo'lishlig kerak bo'lmasa adashib ketaverasiz shuning uchun u adashib ketyap turgan boshqalarga ketyap turganlar ketaversin bilingki yuqorida aytilingandek yo ularni qattiq gunohlari bor yoki iymoni pachaq ular o'shalarga ketgani yaxshi o'zi har kim o'zini safini ma'lum qilgani yaxshi shuni bilingki islom qur'oni hadisdan tashqarida albatta kofirlar bor bir shiya bo'lib motazila bo'lib havorij bo'lib fitnalar chiqyapti bular xuddi islomiy fitnaga o'xshaydiyu aslida kufrdan kelgan narsa bu masalan aqida kitoblarida boshqa kitoblarda ko'p aytilinyapti tafsilotga keragi yo'q bir ikkita misol keltiraman mana shiyalar musulmonmiz deydi lekin o'zlarini imomlarini yoki ali roziyalohu ahuni ahli baytni iloh qilib olishgan mana bir solih insonni iloh qilishlik kofirlarni amali emasmi kofirlarni amalida demakki bu adashgan toifani orqasida kufr bor yoki xovorijlar havorijlar alini moviyani boshqa sahobalarni kofir demadilar adashgan demadilar sahobalarni kim adashgan deydi kofirlar aytadi yahud nasronlar aytadi demak butun botil fikrlar botil aqidalarni orqasida kufr bor shuning uchun alloh taolo ellik birinchi oyatda bu haqiqatni ochyapti shunday pardalarni ochib tashlab aytyaptiki ey iymon keltirganlar yahud va nasroiylarni do'st tutmanglar deyapti ularning ba'zilari ba'zilarni do'stidir yahudlar bir biriga do'st yahud va nafsnoiylar do'st bir biriga ularni do'st tutmanglar sizlar kimda kim sizlarni ishlaringizdan ularni do'st tutadigan bo'lsau min albatta shu odam ularni do'st tutgan odam ulardandir deyapti qarang alloh taolo buni islomdan chiqarib yuboryapti albatta alloh taolo zolim qavmlarni hidoyat qilmaydi sui aytyaptilarey iymon keltirganlar yahudiy va nasroniylarni do'st tutmanglar ularni valiy deb do'st deb bilmanglar ularni yaxshi ko'rmanglar ularga muhabbat qilmanglar ularning ba'zilari ba'zilarining do'stlaridir tihaiuf kufrda birlashganligi uchunsizlarni ihlaridan kimiki ularni do'st tutsa minhum. albatta shu odam ulardandir min jumlatiim ularni jumlasidandiralbatta alloh taolo zolim qavmlarni hidoyat qilmaydi bu zolim qavmlar qanday qilib zolim bo'lyapti kofirlarni do'st tutganligi bilan